Akalar, bugun 2026-yil 12 avgust kuni, kunga chorshanba, Qo'qon moshina bozoriga yetib keldik. Moshinalar juda ham ko'p. Kimga qanaqa moshinalar kerak? Hozir o'zida kommentga yozamiz va kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Bugunning o'zida 50 ta, 60 ta videolar chiqadi. Ya'ni sizga videolar chiqib kelishi uchun siz подписка bosgan bo'lishingiz shart. Давай, bosamiz. Qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum, charchamasizmi? Masalan, 4000 ga baraka. Yil nechi? 2014. Краска tozami? Shishkalar narx buyursin. Qancha baraka bo'ldi, yetib keting endi. Assalomu alaykum, hoji aka. Qanchaga? Yil nechi? 2008. Tekinga olibsiz, ha? Gap yo'q, buyursin. Aka, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Sotamiz. Ma'lumotni yetib keting, aka. 69 ming yurgan. Bu 6-pozitsiya. Ha, ikki Premier. Yil nechi, aka? 24. Краска toza. Ha, toza. Qancha berasiz, aka? Oxiri taqaldi. 12 8 ga. Nomeringizni ayting. 90lik. 291 20 20. Gap yo'q, aka, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'libdi? 2,5 ming. 1200 ga bu baraka bo'libdi. 2,5 ming, 2009. Gap yo'q, zo'r narx, bersin. Assalomu alaykum, Salom, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz, aka, charchama. 2026, aka, 7900 ga bermadim. Nomeringizni ayting. 88lik 400 07 57. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, minishga tayyor qilingan salonlari. Assalomu alaykum. 2008 Ejector, 3,5. Necha tushib berasiz? 3,5 ming dollar baho aytyapmiz, tushirib beramiz. Nomeringizni ayting. 90lik 550 88 78. Gap yo'q, akajon, bozoringiz bersin. Akalar, to'rtta diski taqsanglar, tayyor mashina. Bugungi обзор imizda Qo'qon moshina bozorida sizlar uchun 472 millionlik tayyor Equinox topib qo'ydim. Mashinamiz minishga tayyor, salon holati juda ham chiroyli holatda, кожа lari матовый holatda. Bosib o'tgan masofasi 131 ming. Panoramalari hamma yo'g'i bir tekisda ishlab turibdi. Bu mashinamiz yili 2020-yil, тонировка ruxsatlari bor, ya'ni полный рестайлинг qilib qo'yilgan, to'rtta yaxshi yumshoq balonlar qo'yilgan. Olasiz, minasiz, oshiqcha расход qilmaysiz. Bu mashinamizni, aka, qancha qo'yamiz aka narxini? Chiroyli qilib ayting. 19 800 dan jicha tushib beriladi sizni Akalar- nomingizdan kelganlarga. Yana usti savdosi bor jicha. Jicha. Nomeringizni ayting. 90lik 852 49 94. 90lik 852 49 94. 94. Akalar, ulgurib qolamiz. Mana shu videoni hozir o'zida Equinox ishqibozlariga jo'natib, kanalga obuna bo'lib kuzatishda davom etinglar. Bunaqa состояние dagi краска tozasini topish bu narxga juda ham qiyin. Onix ishqibozlari, qanisizlar, sizlar uchun 2024-yilda ishlab chiqarilgan tayyor Premier Plusdan topib qo'ydim. Ya'ni 12 800 ga, do'stlar. Minishga tayyor mashinamiz полный шумка qilingan. Ichlari полный qoraytirib, tomlarigacha автоткань qilib qo'yishgan. Mashinamizni bosib o'tgan masofasi atiga 55 ming, lekin salon holati матовый holatda. Egalari zo'r mingan ekan. To'rtta yaxshi yumshoq balonlar qo'yilgan. Eng qizig'i, mashinamizga 55 talik, do'stlar, и 65 talik ekan, propanlargacha qo'yilgan. Mashinamizni краска holatiga kelsak, narigi tomon ikkita eshikni o'rtasida пятно si bor ekan, ya'ni любой ustalarga ko'rsatib tekshirtirib olasizlar. Ichiga o'tmagan ekan, qirilgani uchun, do'stlar, sepilgan. Mashinamizni bahosi, aytib o'tganimdek, 12 800 so'ralyapti. Egalar nomerlarini pastda qoldirdik, bemalol aloqaga chiqib, to'liqroq ma'lumot olib, baraka qilishga shoshilamiz. Assalomu alaykum. Zo'r narx ayting, aka, maza qilib minishsin, aka. Ko'rishyapti, kommentda o'qiyapsiz, aka, o'zingiz ayting yilini, boshqatdan bitta ma'lumot. 82-yil, aka, Ejector. Полный губка sepilgan. Aka, tayyor шумка, apparatura yoqib qo'yilgan. Taqalgan. 2,5 qo'yadi, aka. Ayting, aka. Telefon qilishsin, ustida chiroyli qilib Ustini narx beramiz, berasiz, o'tib nomeringizni beramiz, ayting. aka. 93lik 712 07 25, aka. Akajon, bozoringiz bersin, gap yo'q. Aka, sotamizmi? Assalomu alaykum, ma'lumot aytib keting, aka. 2014-yil. Краска si toza. Mexanika коробка, xalq uchun maza qilib minish uchun taqalgani. 345 ming yurgan haloli. Краска si toza. Oxirgi narxini ayting. 5000 bo'lsa beramiz. Nomeringizni ayting. 91lik 143 13 69. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, 25 500 dollarga sizlar uchun навороченный Malibu topib qo'ydim. Mashinamiz Qo'qon moshina bozorida turibdi. 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Даже bamperlarigacha полный koptok qilib шумка qilingan. Merz ходовой lar qilingan. Тонировка ruxsatlar bor, слепой zonalar bor. Mashinamiz 2023-yil, toza XL, bosib o'tgan masofasi 80 ming, lekin состояние si juda ham chiroyli holatda. Salon laminatsiyalar qilingan. Olasiz, minasiz, tomlar qoraytirilgan. Mashinamizni состояние si juda ham zo'r holatda. Orqa сиденья lari chiroyli holatda. Eng qizig'i, egalari kecha propan qo'yishibdi mashinaga. Buni qaranglar. Ya'ni oladigan odam без расход minadi, mana. Tayyor kecha 10 millionga propanlarigacha qo'ydim deyishyapti. Egalar nomerlarini ekranda qoldirdik. Bemalol aloqaga chiqib, do'stlar, baraka qilishinglar mumkin. 25 500 ga ulgurib qolinglar. Aka, assalomu alaykum. Sotamizmi yo sotildimi? Sotamiz. Ma'lumot yetib keting, aka. 2022, краска si toza, 102 ming yurgan. Avtomat коробка, oxirgi chiqqanlardan. Xalq uchun mazza qilib minish uchun taqalgan narxini ayting. 8600 ga beramiz. Nomeringizni ayting aka. 94lik. 441 07 16. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, sotamizmi? Assalomu alaykum. Ma'lumotni aytib keting aka. 2009 Lux konditsioner. Aha. Kraskalari? Kraskalar 20% bor. Oldi Xalq uchun qarang aka, mazza qilib minish uchun, olib duo qilish uchun taqalgan narxini ayting, bittada olib ketsin aka. Taqalgan narxi 3000 ga beramiz. Nomeringizni ayting aka. 91lik 692 60 08. Texnik umuman rasot Yo'q. yo'q, ha? Gap yo'q akajon, bozoringiz bersin. Gap yo'q aka. Akalar, minib olaverasizlar. Yil nechi? 22 26 ming yurgan. Gap yo'q. 26 ming yurgan, 9200 ga baraka bo'libdi. Assalomu alaykum, charchamayapsiz? Qancha esir bo'lmasa? Assalomu alaykum. Yil nechi? Zo'r narx buyursin. Sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi sir bo'lmasa? 508. Yil nechi? 25. Zo'r narx aka, olganga ham, sotganga ham buyursin. Ma'lumotni aytib keting. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi aka? Nexia. 99-yil. Sonsmi bu, donsmi? Sons Ramilo. Kraskalari endi bularda bo'ladi Ha, aka. shularnikilar. Mazza qilib minish uchun taqalgani oxirini ayting aka. 1100 ga berib yuboramiz. Nomeringizni ayting. 91lik 238 77. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, 1100 dollarga ulgurib qolinglar. Aka, assalomu alaykum, charchaman. Assalomu alaykum, Aka, hormatlar. ko'pchilik puli yengil mashina so'raydi. Assalomu alaykum. Ayting aka ma'lumotni chiroyli. 83-yil aka. Aha. Motor Metallari bor. korobka, hamma yo'g'i zo'r. Metallari yangi aka. Xalq uchun mazza qilib minish uchun realniy taqalgan narxini ayting aka. Aka, 10 millionga so'rashdi, 12 million bo'lsa berib yuboramiz Nomeringizni aka. ayting. 97lik. Aha. 337 20 37. Gap yo'q. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum, charchamayapsiz? Olindi. Qancha esir bo'lmasa? 2011 kraskasi bor ekan, 20-30%, 3,5 ga olindi. E, zo'r narx, Matizni puliga olibsiz-ku. Shikalar narx buyursin. Aka, sotamizmi? Assalomu alaykum. Ma'lumotni aytib keting. 17 373 ming yurgan, mexanika korobka, kraska holat qanaqa? Kraska bitta eshikdi. Xalq uchun oxiri taqalgani qancha berasiz? 4,5. Nomeringizni ayting. 93lik 106 58 11. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, 4500 ga ulgurib qolinglar. Aka, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi sir bo'lmasa? 2700. Yil nechi? 2009. Zo'r narx buyursin. Akalar, Best 2700 ga baraka bo'libdi. Aka, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Sotamiz aka. Ayting ma'lumotlarni. 17 ga 18. Malibu rul, Malibu bar qo'yilgan, 314 ming yurgan. Ana shu qanotida kraskasi bor, orqa qanotida petnosi bor. Qolgan joylari absolyutniy toza. Metan, propan Metan gaz bor, pakalena. Oladi, minadi. Xalq uchun mazza qilib minish uchun taqalganini ayting. 7,5 ga beramiz. 7500 ga 2018 tayyor mashina. Nomeringizni ayting. 95lik 043 21 21. Gap yo'q. Bozoringizni bersin. Akalar, ulgurib qolinglar 7500 ga. Akalar, bugungi obzorimizda Qo'qon mashina bozorida 16500 ga Chery 7 Pro topib qo'ydim sizlar uchun. Kraskalari absolyutniy top toza, bosib o'tgan masofasi ham ko'p emas, atigi 57 ming. Кожа lari матовый holati, salon holati juda ham приятный. Ya'ni chiroyli minilgan mashina, chiroyli haydalgan, orqalariga даже odam o'tirmagan. Buni qaranglar do'stlar. Mashinamizga to'rtta yaxshi yumshoq balonlar qo'yilgan va sizlarni minishinglar uchun tayyor qilib egalari propanlargacha qo'yib qo'yishgan. Buni qarang, zo'r a minishga. Tayyor. Ya'ni olasiz, minasiz. Chery 7 Pro. Kimda kim qidirib yurgan bo'lsa, mana shu videoni Chery qidirib yurgan akalarga jo'natib, kanalga obuna bo'lib kuzatishda davom etinglar. Egalar nomerlarini ekranda qoldirdik. To'liqroq ma'lumot olinglar. Bo'lish narxi 16500 ga sizlar uchun ko'ndirib qo'ydim. Ulgurib qolinglar. Odam so'raydi. Assalomu alaykum, charchang. Aka, ma'lumotini aytib keting. Sotamizmi axir? Ayting aka. 90 565 45 97 telefon nomeri. Yili aka? UAZ 469 B 81 yil mashinamiz. Oldi orqasi ishlaydi. Arashonbuloq, Arashan degan, Oqtov ya'ni degan joylarga bemalol chiqib tushasiz. Aha. Ha? Biz faqat oilaga shuni o'sha ovga, toqqa chiqqan xolos. Bir qo'l mashina. Полный tayyorlanibdi aka mashina. Metanga, benzinga, propanga yuradi mashinamiz. Taqalgani qanchaga berasiz aka? Oxirini ayting. 55 million so'm. Yana kelishtirib berasiz. Kelishtirib beramiz, ha? Gap yo'q aka, aloqaga chiqishadi aka. Gap yo'q aka. Hozir akalar, mana UAZ so'rab turganlar, mana sizlar uchun tayyori. Yetib keting aka, sotib yuboramiz, charchamayapsizmi? Aka, 2009 yili Stanley. Xalq uchun taqalgani qanchaga berasiz? 2000. 2000. Nomeringizni ayting. 90 155 12 34. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, sotamizmi? Assalomu alaykum. Ma'lumotni ayting. Muzikani sal tushiramiz. 2002 yil. Beshtalik, kraskasi toza. 246 ming yurgan, haloli pok. Xalq uchun maza qilib minish uchun taqalgani. Qancha beramiz? 2900 dan o'tib beramiz. Nomeringizni ayting. 77lik 351 72 72. Aka, assalomu alaykum. Sotamizmi buni aka? Sotamiz aka. Ma'lumotni yetib keting aka. 2018 197 ming. 4 pozitsiya avtomat korobka. Toza. Xalq uchun mazza qilib minish uchun taqalgani. Oxirini ayting. Bittada ketadi. 71 ga beraman. 7100 ga nomeringizni ayting. 91lik 684 93 24. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, bu sotildimi? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi aka? 9400 ga. Yil nechi aka? 23. Zo'r narx aka, buyursin. Akalar, 9400 ga baraka bo'libdi 2023. Aka, bu qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 2020 3800 ga. 3900 ga. Realni? Realni. Zo'r narxga bo'libdi aka, tekin bo'libdi-yu, buyursin. Aka, bu sotildimi? Assalomu alaykum. Qancha sir bo'lmasa? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi? 48 ga. Yil nechi? 13. 13 kraska tozami aka? Kapotda bor. Yurgani kap. Yurgani qancha? Gap yo'q aka, zo'r buyursin. Aka, yangi Damas qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. 5800. Yil nechi aka? 24 ga 25. Zo'r narx aka, buyursin. Aka, bu sotiladimi? Assalomu alaykum aka. Sotildi aka. Qancha aka sir bo'lmasa? 9500 ga sotildi. Bu Primera aka? Ha, Primera o'sha 147 ming yurgan, zo'r narxga baraka bo'libdi aka. Gap yo'q aka, buyursin. Bo'ldi, assalomu alaykum. Qancha? 1700 ga. Yil nechi aka? 99 toza. 1700 ga 99 toza propanlari bor. Zo'r narx aka, buyursin. 4 ta yaxshi yumshoq balonlar qo'yilgan. Qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. 2600. Yil nechi? Shikalar narx aka, buyursin. Assalomu alaykum. 3600 ga. Yil nechi? Yil 18. 3600 ga 18 shikalar narx. Ma'lumotni yetib keting. Yil nechi? 2006-yil. Kraska qanaqa? Kraska tomdan pastda bor. Xalq uchun maza qilib minish uchun taqalgani qancha berasiz oxiri? 21 ga berib yuboradi. Nomeringizni ayting. 90lik. 506 04 30. Bozoringiz bersin tog'a. Aka, baraka bo'ldimi? Sotib yuboramizmi aka? Ayting ma'lumotni aka. Yil 18, 164 ming yurgan. Mexanika korobka, kraska qanaqa? Kraska 30%. 30%. Xalq uchun maza qilib minish uchun oxiri qancha berasiz? Taqalganini aytavering aka. Bittada ketadigan narx. 5 ga qo'shsa berib yuboramiz. Nomeringizni ayting aka. 93lik 064 77 45. Akajon, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sotildi, sotildi. Qancha baraka bo'ldi aka? 11 ga 100 kam bo'ldi. 50 ming yurgan, yil nechi? 22. Zo'r narx aka, buyursin. Ma'lumotni yetib ketdi. Obuna uchun uzoqdan kuzatishadi aka. Assalomu alaykum. Qancha ber? 22 yili. Ha, qancha baraka bo'ldi? 6300 bo'ldi. Shikalar narx lekin aka, buyursin. Assalomu alaykum. Ayting aka, sotib yuboramiz ma'lumotini. Ma'lumoti 2024 dokumentalniy. 24, anu bezluk variant. Avtomat korobka. 25 ming yurgan, kraska qanaqa? Toza. Xalq uchun oxiri qancha berasiz taqalgani? 11 ga beraman. Realni 25 ming yurgan. Nomeringizni ayting. 4 ta yumshoq balon, gaz, chexol, polik. Ko'rdim, sostoyaniyasi tikka bo'lib turibdi. Qancha beradi? 11,5 ming deysiz, nomeringizni ayting. 665 55 45. Akajon, bozoringiz bersin. Qancha baraka bo'ldi akajon? Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Assalomu. Ayting ma'lumotini, sotib yuboramiz. 2012 250 ming yurgan. Katta motormi, kichkinami? Kichkina motor. Kraska qanaqa? Kraska orqada bor, bagajda. Oxirgi taqalgani xalq maza qilib minish uchun. 3900. 3900 nomeringizni ayting. Gen beriladi. 50 50 510 15. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, bu qancha baraka bo'ldi? Yetib keting. Assalomu alaykum, charchamayapsiz. 2800 ga aka. Yil nechi? 12. Zo'r narx aka, tekinga olibsiz-ku, buyursin. Baraka bo'ldimi? Ha, ha. Qancha sir bo'lmasa? 19 190 ming yurgan. 190 ming yurgan, 57,5 ga savdo bo'ldi. Akamga berdik. 5750. Zo'r narx. Buyursin lekin, shikalar narxga olishibdi. 24-yil 67 ming yurgan. LTZ pozitsiya. LTZ toza. Maza qilib minish uchun 11,5 aka narxi. Nomeringizni ayting. 97 557 37 30. Akajon, bozoringiz bersin. 13 ga baraka bo'ldi, 25 5 ming yurgan. Gap yo'q, zo'r narx. Akalar, 13 mingga 5 ming yurgan 6-pozitsiya baraka bo'libdi. Zo'r narx. Ma'lumotni yetib keting endi. Assalomu alaykum. Sotildimi yo sotamizmi? Sotib oldik. Qancha esir bo'lmasa? 7300. Yil nechi? 26. Zo'r narx aka. Tayyor, minishga tayyor qilingan. Buyursin aka.